Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 9-fevral sanasi tabriklarimizni davom ettirmoqdamiz. Galdagi manzilimiz Buganch tumani Navro'z korxonasi bu yerda Manzura onamizni farzandlari nomidan xursand qilamiz hamda nevaralarini sunnat to'yi munosabati bilan tabriklab xursand qilamiz. Ajoyib tabrikka birga guvoh bo'lasiz. Boshlaymiz. Bir qarsakda o'zingizga qo'llab-quvvatlab turamiz. Keling qadamimizga. Salom. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, hurmatli yurtdoshlar, xonimlar va janoblar. Bugun Orzu jamoasi mana shunday fayzli tadbirlar o'tkazishimizning asl sababi bugun oila davrasida, yaqinlar orasida bugun tavallud bayramlarini chilayotgan Manzura onamiz borlar. Yonimizga bir necha soniyalarga taklif qilamiz. Onajon, otajon, marhamat, yaqinroq kelishlaringizni so'raymiz. Davramiz markaziga yaqinroq kelamiz. Onajon, otajon, marhamat. Assalomu alaykum. Bugungi taqdirlar xushol, muborak bo'lsin deymiz. Bugungi nevara to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Farzandlaringizni ro'yxatini ko'rib oling avvalambor. Birgalikda qo'shiqlari mana shunday go'zal kunlarni, baxtli damlarni birgalikda nishonlash nasib qilsin deymiz yana bir bor. Hamda bugun onajonimizning tavallud bayramlari, bugun mana shunday qutlug' yoshlarni nishonlayapsiz. Tavallud bayramlaringiz muborak bo'lsin, onajon, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizni ro'yxatini ko'rib sizga tilakdoshmiz. Bugun sizni barcha farzandlaringiz nomidan, dilbandlaringiz nomidan, Bektemir o'g'lingiz nomidan, Sevaraxon qizlaringiz hamda Sayyoraxon kelinlaringiz nomidan tabriklayapmiz. Bugun siz uchun eng chiroyli, eng go'zal niyatlarni yo'llamoqda bugun farzandlaringiz. Muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan bor. Chunki onasini sevmaydigan farzandni muhabbati yo'g'on bo'ladi. Onajon, siz aytib bo'lmas, ta'riflab bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi onajon. To'xtamaydigan, kamaymaydigan nima. Yo'q adashdim. Sizning mehringiz poyoni yo'q ummonga o'xshaydi onajon. Go'zalim, sizni nega yaxshi ko'raman bilasizmi? Chunki siz go'zallar ichra chiroyimsiz. Odamlarning hammasi barchasi oddiy suv. Siz qalbim malhamisiz. Zamzamimsiz onajon. Chiroyli qarsaklar onajonimiz. Marhamat, kunlarimizni topshirib qo'yamiz. Tavallud bayramlar muborak bo'lsin. Sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang ona. Zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar, ko'rib qo'ysin ko'ksin turgan shu tanishlar. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona, ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz, ijobatin topib barcha duoyingiz. Yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi onajon, yana bir bor tavallud bayramlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday go'zal kunlarni, mana shunday qutlug' yoshlarni turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda ko'rib o'tishingizga tilakdoshmiz onajon. Yana bir bor tavallud bayramlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Manzurani tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, salomat bo'ling. Bugun farzandlaringiz nomidan bugun eng chiroyli, go'zal niyatlar bilan sizni tabriklamoqdamiz. Bugun farzandlaringiz aytadiki, onajonimizning tavallud bayramlari
hammadan ko'p yaxshi ko'ramiz ularni. Dunyo turguncha tursin biz farzandlarni shu kungacha hech kimdan kam qilmasdan chiroyli tarbiyalar bilan halol mehnatlar bizga bizani katta qildilar. Bizani dunyodagi boyliklarimiz bizning ota-onamiz. Doim baxtimizga salomat yursin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin deya sizni tabriklamoqda va siz uchun farzandlaringiz nomidan chiroyli bayram tortlarimiz bor davramizda. Marhamat shamchiroqlarni yoqib qo'yamiz. Ezgu niyatlarni, go'zal tabriklarni bildirgan holatda tortimizni shamchiroqlarni o'chirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Tabriklaymiz yana bir bor. Надо был календарь, хоть на Мазе, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, за поздравление. Salomat bo'ling, onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Aziz mehmonlarni endi davramizni sal kengroq qolib, Manzurani yana bir bor bugungi tavalludlaringiz muborak bo'lsin deb savollaringizni qilishdi. Quvonchli kunlar, baxtli kunlar ko'p bo'lishiga tilakdoshimiz yana bir bor tavalludlaringiz muborak bo'lsin deb va fursat bersangiz farzandlaringiz nomidan to'rtta she'rimiz bor. O'qib eshittiramiz. Farzandlaringiz nomidan bo'ladi, marhamat. Duolar qildingiz iqbolim tilab, halol yedirdingiz boshimni silab, baxtga yetishimga o'zingiz sabab. Rahmat sizga ona, rahmat onajon. Mendek yashadingiz o'tkazib umr, uyqulardan kechib tutqazib uzun. Borligingiz uchun Allohga shukr, rahmat sizga ona, rahmat onajon. Men sabab halovat bilmaganimsiz, mening ertam uchun tinmaganimsiz, har qachon yonimdan jilmaganimsiz. Rahmat sizga ona, rahmat onajon. Uzoq umr ko'ring, baxtimni ko'ring, orzular ushalgan axtimni ko'ring, doim duo qilib yonimda turing. Rahmat sizga ona, rahmat onajon. To'yingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman ona. Har narsadan qo'yib men ustun, sizni yaxshi ko'raman ona. Daryoga so'qlolmaysiz hech, ming bor yig'lab kulolmaysiz hech. Aytay, bugun bo'lmasidan kech, sizni yaxshi ko'ramiz ona. Beshta bo'lsa o'rni bor deysiz, har kun tashvish hammamiz yeysiz. Sizsiz dunyo biz uchun nursiz. Sizni yaxshi ko'ramiz ona deyasiz. Sizni duoyingiz ona, baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam. Baxtimizga barcha onalarimiz salomat bo'lsin deymiz. Mana shunday qutlug' yoshlarni, mana shunday tavalludlarni ko'plarni ko'rib o'tishiga tilakdoshimiz. Yana bir bor bugungi tavalludlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Rahmat Ketirgon e'tibor markazining Bozor tumani Orzu jamoat xodimlari bo'lish e'tibor uchun tashakkur. Yana bir bor barchangizga rahmat. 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 Orzu jamoasi uchun bir qarsakka bo'lsin. Rahmat Orzu jamoasi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.